بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة اتخاذ أهل السنة والجماعة كتابدن. رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزلر حقده اوقتgandik. طرق حديث انشقاق القمر. أي بولنشلغي حديثنين yo'llari. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida oy bo'lindi-yu, shu oy bo'linganlik haqidagi hadis rivoyatlar. Birinchisi Ibn Mas'uddan kelgan rivoyat. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida oy ikki bo'lakka bo'lindi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana guvoh bo'lib qo'yinglar deganlar. Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan rivoyat. Nimaga guvoh bo'linglar? Ya'ni mo'jizaga deganlarda. Aslida chunki mushriklar talab qilganda bu mo'jizani. Yana isnod bilan keladi. Abdulloh Mas'uddan ham yana aytibdilar. Inshaqal qamar ala ahdi Rasululloh sallam shiqqatun fawqal jabali va shiqqatun yasturuhal jabalu. Rasululloh sallam zamonida oy ikkiga bo'lindi. Bir bo'lak tog'ning tepasida edi, bir bo'lakni tog' to'sib turar, ya'ni tog'ning orqasida edi. Bunda Rasululloh sallam guvoh bo'ldilar. Yana shu hadis keladi Abdulloh Mas'uddan. U kishi aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida oy ikkiga bo'lindi. Odamlar aytishki, bu sehr deyishdi. Sizlar deb Ibn Abu Kabsa sehrlab qo'ydi deyishdi. Rasulullohni nazar tushyapti mushrikga. Ishonishmadi-da, shunda ham sehr deyishyapti. Fasalu suffar hina yaqdamuna alaykum. Musofirlar sizlarga kelganda musofirlardan so'ranglar qani, ulardan bo'libdi. Faqat sizlarga shunday ko'rinyapti bu, demoqchi bo'lyapti-da ular. Shunda agar sizlar ko'rgandek bo'lgan bo'lsa, rost aytgan bo'ladi Ibn Abu Kabsha deyapti. Bo'lmasam u sehr, sizlarni sehrlagan bo'ladi Ibn Abu Kabsha. Musofirlar kelgach so'rashdi. Musofirlar aytishki, ha, biz haqiqatda ko'rdik, oy bo'lindi deyishdi. Shunda ishonishmagan dedik ma'lum. Shuning uchun ham Alloh taolo oyatda aytgan, va matunil ayat va nuzur an qawmin la yu'minun degan. Iymon keltirmaydigan qavm bo'lsa, oyatmi, mo'jizami foyda bermaydi. Shuning uchun ham Alloh taolo aslida mo'jizalarni jo'natavermaydi. وَمَا يَمْنَعُنَا أَنْ نُرْسِلَ بِالْآيَاتِ إِلَّا أَنْ كَذَّبَ بِهَا الْأَوَّلُونَ degan. Biz mo'jizalarni jo'natavardik, lekin avvalgilar uni yolg'on deydi. Ya'ni befoyda degan. Mo'jiza ularga befoyda. Hop, Anas ibn Malikdan keladi endi rivoyat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida oy ikkiga bo'lindi deyapman. O'sha yuqoridagi rivoyat bu. Keyingisi Ibn Umar isnodida keladi. Unda oyatni ham keltiryapti Ibn Umar, mana iqtirobati sa'atu wa shaqqal qamar. Qiyomat soati yaqinlashdi, oy bo'lindi dedi. Ya'ni bu qiyomatning eng birinchi alomatlaridan bo'lganda bu. Mana bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida edi. Oy ikki bo'lakka bo'lindi dedi. Filqo degani shu shiqqoda, ya'ni bir bo'lak tog'ning qarshisida turardi, bir bo'lak tog'ning orqasida turardi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohumma shahid dedilar. Allohim o'zing guvohsan, ya'ni bularga mana mo'jiza keltirdim ham, ular iymon keltirmayapti. Xo'p, keyingi sinoatlar ham xuddi shu rivoyat. Jubayr ibn Mut'imdan keladi yana. Ham shu ekan. Keyingi mavzuga o'taveramiz. Hadisu Haninil Jiz'i. Kunda ingraganlik to'g'risidagi hadis. Bu ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'jizalaridan. Jiz'i xurmani kundasi. Shu kunda yig'lagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni ustida xutba qilardilar, hali hadis hozir keladi mana. Birinchisi Ibn Umardan keladi bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kundaga qarab suyanib xutba qilardilar. Shunda Rasululloh minbar olgach, minbarga ko'chdilar. Haligi kunda ingiradi shunda yig'lab, ya'ni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelib uni siypadilar, ya'ni yupatganlar. Hozir hadis muxtasar kelyapti bu yerda. Bir ayol aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgan, "Ya Rasululloh, sizga bitta minbar yasab beraylik, mening bir najjor g'ulomim bor" degan. Shundan keyin Rasulullohga minbar yasab berishdi. Yani Ibn Umar'dan keladi. Tamimuddori aytadilar. Ana Tamimuddori lamma saqala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam kathur lahmuhu. Rasulullohni go'shlari og'irlashib keksayib qolganlarida, haligi keksayganlardan keyin. Aytganki, "Ya Rasululloh, sizga bir minbar qilib bersak bo'lar ekan. Yog'ochga suyanib xutba qilyapsiz" deganda, "Sizni shu suyagingizni ko'tarib tursa, jismingizni ko'tarib tursa, sizni jamlab tursa, minbar yasab bersak sizga" deyishgan. Rasulullohga minbar qilingan mirqotayn degani ikki zinalik minbarlari ikki zina bo'lgan va masjidning ustunlari esa xurmani poyasi bo'lgan.
o masjidda shiftlar ham shunaqangi hurmatni poyasidan qilingan bo'lgan. Hop, shundan keyin o'shalar yig'laganda yana Rasululloh ham suyanib xutba qilgan yog'och yig'lagan. Hop, istishhada bihil Buxoriy min riwayat an-Nabiy Davud arwat an-Nafi. Yana keyingi isnodda keladi Nabbosdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bitta xurmani poyasiga xutba qilardilar suyanib deydi. Minbar qilganlarida minbarga chiqdilar. Shunda haligi xurmani poyasi ingirab yig'ladi. Rasululloh bag'rlariga bosdilar, yupandi deydi. Hop, shunda aytganlar, agar shuni bag'rimga bosmaganimda edi, qiyomat kuniga qadar ingirardi deganlar. Yupatdilar-da haligi. Bo'lmasa qiyomat kuniga qadar ingirardi, yig'lardi. Boshqa rivoyatlarda kelgan ko'milgan. Ko'milgan ya'ni. Hop. Keyingi sotda ham xuddi shu hadis ekan. Faqat unda shu xuvar deb kelyapti. Xuvar degani ham o'sha baqirish. Xuddi kaniga morashda haligi mol maraganga o'xshaydi. Unda haligi shunaqa qilib maradi deyapti. Haligi qordagi yog'och. Endi bu qissalarda hozir hammasi bu yerda qisqa-qisqa qilib keltiryapti-ku, aslida batafsilki Imom Buxoriy rivoyatda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xutba qilganlar unga suyanib. U shunga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'rganib qo'ygan. Endi Rasulullohga minbar yasalgandan keyin bu unga mahzum bo'lgan. Yangi minbar keldi, meni tark qilindi deydi-da. Mahzum bo'lganda shundan keyin yig'lagan. Bu nafaqat Rasululloh, hamma sahobalar eshitgan. Hamma sahoba aytishdi-ku, mol maragandek qilib yig'ladi deydi. Shundan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushib uni yupatganlar va ko'mib yuborishga buyurganlar. Agar shu yupatmaganimda qiyomat kunigacha ingirab turardi, yig'lab turardi deganlar. Endi bu his borligiga dalolatda jamoatlarda ham. Shuning uchun Alloh taolo nafaqat bu yog'och tosh aytgan ya'ni va innaha va ma yatafajjaru minhu al-anhar degan toshlardan anhorlar otilib chiqadi yig'lagandan. Toshdan anhor chiqadi, ya'ni toshlar yig'laganlik sabab. Xo'p. Keyingi mo'jizasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mo'jizalaridan hadisu jarayanil ma'i min bayni asobi'ihi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning barmoqlari orasidan suv oqqanligi. Barmoqlari orasidan suv chiqqanligi. Ya'ni qavm sahobalar suvsagan paytda. Biznillah. Hattoki shundan ko'p kishilar tahorat qilgan, undan ko'p kishilar ichgan. Tuyalarni ham ichirishgan hatto. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam barmoqlari orasidan suv chiqdi. Hozir mana rivoyatda keltiriladi. Abdulloh aytadilar. Biz mo'jizalarni baraka sanar edik. Sizlar esa qo'rqitish sanaysizlar degan. Bu nima degani? Bir mo'jiza sodir bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida biz Allohning bir barakasi bo'lyapti derdik-da. Endi hozirgi zamonda odamlar mo'jiza sodir bo'lsa qo'rqib ketadi. Nega? Chunki gunoh ko'pligidan-da. Masalan, tasavvur qiling, hozir bitta odam oyog'idan suv otilib chiqyapti, qo'ldan suv otilib chiqyapti. Odamlar qo'rqib ketadi-da bu. Tabiiy holat emas bu. Qo'rqib ketadi. Sizlar esa buni qo'rquv sanaysizlar deyapti. Biz esa uni bir baraka sanardik deyapti. Hop, biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan bir safarda edik. Suv topilmay ketdi, azzalma. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, ozgina oshiqcha suv bo'lsa ham talab qilinglar, menga olib kelinglar dedilar. Ya'ni ozgina yarim piyola suv bo'lsa ham topib kelinglar deganlar. Endi qarang, hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'jiza ko'rsatdilar mana. Lekin shunda ham yarim piyola bo'lsa ham suv topib kelinglar degan. Nega? Chunki shu mo'jizaga ham sabab kerak-ku. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'lidan o'zidan otilib chiqmagan suv. Shu bir piyola suvga shu qo'llarini bosganlar, shundan so'ng haligi piyoladan otilib chiqa boshlagan suv. Hozir o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'jizaga ham bir ozgina sabab kerak deyaptilar-da mana. Topinglar, ozgina bir qultum bo'lsa ham suv topinglar deganlar. Rasulullohga idishda ozgina suv olib kelindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llarini idishga soldilar-da, suvni aytdilar. Hayya ala tahur deganlar. Al muborak wal baraka min Alloh. Mana toza suvga shoshilinglar, muborak suvga, baraka Allohdan. Falaqad ra'aytum ma'a yanbu'u min bayni asabi'i Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatta irtawayna. Aytyaptiki, mana suvni ko'rdim, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam barmoqlari orasidan otilib chiqardi deyapti. Hattoki hammamiz shundan qondik, irtawayna degan. Faqat kunna nasma'u tasbihat ta'am wa huwa yu'kal. Aytyaptiman. Abdulloh Mas'ud, biz ovqat yeb turilgan paytda ovqat tasbih aytayotganini eshitardik hattoki deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida. Ovqat tasbih aytadi, yuradi, ovqat tasbih aytadi. Bu shuning uchun ham aytyapti Abdulloh Mas'ud. Sizlar hozir bunaqa mo'jiza sodir bo'lsa qo'rqib ketasizlar. Biz esa baraka sanardik. Yetgan ovqatingiz gapirib tursa, otaverasiz, qo'rqib ketasiz. Hozir shuning uchun ham aytyaptiki, sizlar qo'rqib ketasizlar mo'jizadan. Biz bo'lsa uni baraka sanardik deyapti. Keyingi isnod Anasdan keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bir idish olib kelindi.
Onda ozgina suv bor edi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam barmoqlarini ko'mar ko'mmas edi deyapti. Bu ekadi yo'q mu rasob ya. Shu darajada masalan tog'da ozgina suv o'tdi, barmoqni ko'mmas deyam deyarli deyapti. Shunda odamlar tahorat olaverdi, suv esa barmoqlari orasidan otilib chiqaverdi. Masalan bosib o'tirdilar tovoqqa barmoqlarini. Shundan so'ng otilib chiqyapti suv yani. Shunda Anasga aytildi, qancha kishi edinglar deganda Zuha asalasumiya 300 ga yaqin dedi. Haligi barmoqni ko'mmaydigan suvga 300 ga yaqin odam tahorat qilyapti. Bu barmoqlar orasidan otilib chiqyapti Rasululloh degan. Ahodiyahul Buxoriy va Muslim. Xo'p, keyingi isnod Jabir radhiyallohu anhudan keladi. Asobana atoshun fa jahishna ila Rasulillahi sollallohu alayhi vasallam. Tashnalik yetdi, Rasulullohga shikoyat qilib keldik suv so'rab. Rasululloh bir tog'arani olib kelinglar dedilar, tog'da yoki bir tog'arani. Ozgina suv bordi, kaftlarini qo'ydilar shunga deb. Hammamiz tahorat qildik. Shunda bismillah olinglar dedilar. Hatto tahorat qildik va hammamizga yetdi. Qancha edinglar deganda aytdiki, agar biz 100 mingta bo'lsak ham yetar edi dedi. Biz 1,500 kishi edik deb. 1,500 kishi edik deb. Yuqoridagi rivoyatdan boshqa qissa bu. Demak, bu bir necha marta sodir bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlarida suv chiqishligi. Agar 100 mingta bo'lsak ham yetar edi lekin. Chunki mo'jizada bu. Hop. Keyingi isnod Abu Talha Ummu Sulaymga aytdi. Anas ibn Malikdan rivoyat qilinadi. Anas ibn Malik endi Ummu Sulaymning o'g'li o'zi. Abu Talha esa o'gay otasi Anasdan. Abu Talha Ummu Sulaymga aytdiki, "Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ovozlarida zaiflikni eshitdim." Ya'ni haligi ochlikdan negadir ovozlari zaif. U kishida ochlikni sezdim. "Senda biror narsa bormi?" dedi. Ummu Sulaym har bir xotga nonlarni olib chiqdi, arpadan bo'lgan nonlar, aqros degani. Nonlar parchalari arpadan bo'lgan. So'ngra bir rumolini olib chiqdi-da, nonni shu rumolini ba'zi qismiga bog'lab va uni meni kiyimni tagiga tiqdi-da, ba'zi qismiga meni ustimdan bog'lab qo'ydi. Ya'ni yo'lda tushib qo'ymasin deb nonni rumolni bir chekkasiga bog'layapti-da, keyin rumolni anasini o'ziga bog'lab qo'yapti. Anasini o'ziga ana Muslim shuni bog'lab qo'ydi-da, so'ngra meni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga jo'natdi deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bordim, uni olib Rasulullohni masjidda turganlarida topdim. Bir qancha odamlar ham o'tirgan ekan. Ularning oldida turib qoldim. Yani Anas ibn Malikni bu yerda yosh bola bo'lgan bo'lmasinlar. Zakovatiga ulamolar bundan dalil oladi-da, borib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga endi shuncha odamning ichida bir bo'lak nonni hozir hammaga Rasulullohga non olib keldim desa, hamma qarab o'tirib turdi. Shuning uchun borib nima deyishni bilmay indamay qarab turgan. Bitta Rasululloh o'ziga bergisi kelganda, Rasulullohni o'ziga bergisi kelyapti. Indamay qarab turdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari gap boshladilar. "Seni Abu Talha jo'natdimi?" dedilar. "Ha." "Ovqatmi?" dedilar. "Ha." Endi o'sha zamonlarda aytdik, o'sha bug'doy ham ovqat deyilganda, arpa non ham ovqat deyilgan. Endi hozirgi zamonlarda kelib ovqat sanamay qoldi bu narsalar. Ularda urfida o'zi ovqat desa shuni tushunilgan ya'ni. "Ovqatmi?" dedilar. "Ha." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, atrofdagi kishilarga turinglar dedilar. Qola fantolaqa Abu Rasululloh ham ketdilar. Ya'ni Abu Talhaniki qarab ketyaptilar. Hop, men ham ularning oldiga tushib ketdim deyapti. Anas. Ya'ni Rasululloh ham hozir nonni olmadilar-da, Abu Talhaniki boramiz dedi. Abu Talhani oldiga keldik, Abu Talhaga xabar qildim. Shunda Abu Talha aytdiki, "Ya Muslim, Rasululloh ham hamma odamlar yetilib ketdi" dedi. "Bizda esa bunaqangi taom yo'q-ku, ularga berilgan taom." Ummu Sulaym aytdiki, "Alloh Rasuli o'zi yaxshi biladi." Olib kelyaptimikan? Rasululloh o'zi yaxshi biladi. Nega olib kelayotganliklarini. Endi shundan qilish joizmi? Xo'p, birodikka shundan qil, jamoat yetilib borish. Yo'q. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, mana Muslim aytayaptiki, nimaga olib kelayotganini o'zi biladi, deyapti. Nimaga olib kelayotganini o'zi biladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni bu yerda o'sha bir parcha non bo'lsa ham hammaga yetadigan qilib berishlikka ishonganda Rasululloh. Shuning uchun nima qilyapti? Hammani yetilib kelyapti. Bu narsalarda hali qiyoslanmaydigan illat deyiladi-da bu. Hech kimda boshqa bunaqangi mo'jiza karomat ko'rsatish xususiyati yo'q-ku. Unda uydagisini shu inson izzaga tushirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun boshqa holatda boshqa odamlarga nisbatan bo'lmaydi bu ish. Illo bilsangiz u odam shu narsaga qodirligini, bag'dida ochiqligini, o'shanda joiz bo'lishligi mumkin ya'ni. Xo'p. Shunda Abu Talha ham yurib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kutib oldi chiqib. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilar, Abu Talha ham u kishi bilan birga keldi, uyga kirdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Qani olib kelay Ummu Sulaym" dedilar. "Nimang bor?" dedilar.
Va mana shu nonni olib keldi Umm Sulaym haligi nonni. Qola Rasululloh buyurdilar non maydalandi, ustiga Umm Sulaym yog' sixdi. Nonni mayda-mayda qilib ustiga yog' quygan. So'ngra aytdiki, so'ng Rasululloh aytdilar, o'zlar Rasululloh unga xohlagan bir duolarni qildilar haligi nonga ya'ni. So'ngra aytdilar 10 kishiga izn ber kirishligiga. Ularga izn berdilar, 10 kishi kirib to'ydi, chiqib ketishdi. So'ngra yana aytdilar, yana 10 taga izn ber dedilar. Yana ularga izn berdi, yedilar, yana to'ydilar, chiqib ketdilar. So'ngra yana 10 taga izn berdi. Hamma odam shunday qilib 10 ta bo'lib yedi mana. Va shabi'u wal qawmu 70 aw 80 rajulan. Hamma to'ydi mana. Odamlar 70 yoki 80 kishi edi deyapti. Aslida bir bo'lak non bor edi yerda. Bir kishigina to'yadigan non edi. 70 yoki 80 kishi mana shundan to'ydi deyapti mana. Imom Buxoriyda kelgan rivoyat bu. Xo'p. Hadisu tasbihil hasa fi yadihi va ashabihi. Toshlar u kishining qo'lida va sahobalar qo'lida tasbih aytganlar. Toshlar ya, tasbih aytgan. Yuqorida o'qotam tasbih aytgan dedingmi? Isnod bilan Suvayd ibn Yazid Sulamiydan keladi, u kishi aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidlari oldidan o'tdim, qarasam Abu Zar o'tirgan ekan. Salom berdim, oldiga o'tirdim. Usmonni zikr qildi Abu Zar. Aytdiki, men Usmon haqida yaxshilikdan boshqasini gapirmayman dedi. Chunki o'sha zamonda ko'pincha odamlar Usmon radhiyallohu anhu ni ma'lumotlab yurishardi-da. Har xil gap-so'zlar fitnalar qilib. Shuning uchun Abu Zar aytayaptiki, men Usmon haqida biror yomon gap gapirmayman. Chunki men bir narsani ko'rganman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir narsani sodir bo'lganini ko'rganman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xilvatda o'tirgan paytlari edi. Ra'aytu min Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fi khalawati Rasululloh sollallohu alayhi vasallam la ya'lam minhu. Ya'ni hech kishini hech kim bilmagan holatda edi. La ya'lam minhu degani kishini hech kim bilmagan bir xilvat joyda o'tirganda. Fa marrabi meni oldidan o'tib qoldi Rasululloh. Men Rasulullohning izidan tushdim. Bir joyga borib yetdik. Shu nomni joyda nomini aytdi. Shu joyga borib yetdik. Shunda o'tirdik. Rasululloh aytdilar: "Ey Abu Zar, seni nima olib keldi?" dedilar. "Nima qilib yursan, orqamdan kel" deganlar. Abu Zar aytdiki: "Alloh rasuluhu. Alloh rasuli uchun chiqdim, ya'ni shu yerda nimadir olib yetib chiqdim sizning orqangizdan." Shunda Abu Bakr keldi. Salom berdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'ng tomoniga o'tirdi. So'ngra Umar keldi, u ham salom berdi Rasululloh sollallohu alayhi va Abu Bakrni o'ng tomoniga o'tirdi. Va Usmon keldi, salom berdi va Umarni o'ng tomonida o'tirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 7 ta yoki 9 ta tosh oldilar shunda haligi toshlar tasbih aytdi. Hatto toshlarni ingraganini eshitdik deyapdi. Kahaninin nahli xuddiki asalarini g'ung'illagandek qilib toshlar g'ung'illab ovoz chiqarib ingradi deyapdi, yani tasbih aytdi. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni qo'ydilar, ular jim bo'ldi deydi. So'ngra ularni yana oldilar, Abu Bakrni qo'liga qo'ydilar, yana tasbih aytdi ular deydi. Hattoki yana ularni asalari g'ing'illagandek g'ing'illagan ovozni eshitdik deydi. Yana qo'ydi ularni, ular shu jim bo'ldi. So'ngra ularni yana oldilar, Umarni qo'liga qo'ydilar. Toshlarni ya'ni. Toshlar yana tasbih aytdi, yana xuddi shunaqa asalari iringlagandek g'ing'illab tasbih aytdi, yana ularni qo'ydi, yana jim bo'ldi. So'ngra ularni oldilarda Usmonning qo'liga qo'ydilar. Bu tasbih aytib toshlar yana hatto yana shu asalari g'ing'illagandek g'ing'illashdi. U keyin olib yana ularni qo'yganda jim bo'ldi deyapti. Ya'ni mana bu yerda Abu Zar aytmoqchiki, shu hodisani sodir bo'lganini ko'rganimdan keyin men endi Usmonga hech ham yomon gap gapirmayman deyapti. Chunki Rasululloh, Abu Bakr, Umar, Usmon bularning hammasi shu karomat ko'rinyapti. Rasulullohning mo'jiza bularda shu karomat ko'rinyapti, shu fazilatligiga dalolat qiladi ya'ni. Keyingi isnod Ibn Abbosdan keladi. Atan Nabiy sollallohu alayhi vasallam rajulun min bani Amir, bani Amirdan bir kishi Rasululloh taolaga keldi. Aytdiki, menga xotamni ko'rsating, yelkangiz orasidagi muhr nubuvat bor-ku. Shuni ko'rsating dedi. Agar sizda bir dard bo'lsa, men davolab qo'yaman. Chunki men arablarda eng tabibiman. Ya'ni Rasululloh orqasidagi xolni men yo'q qilaman deyapti, u aytayapti. Men davolab qo'yaman sizni dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, men senga bir mo'jiza ko'rsataymi dedilar. Endi bu odam maqtanyapti, kelib men doktorman, tabibman, hozir xohlasangiz shu orqangizdagi holni yo'q qilib qo'yaman deyapti. Rasululloh aytdilar, men senga bir mo'jiza ko'rsataymi? Ha dedi. Rasululloh aytdilarki, xurmani mana shohasini chaqir dedilar. U uzalikala izq. Izq degani xurmani shohasi. Daraxtilingan turibdi. Shuni chaqir o'zini dedilar.
xurma daraxtini ustidagi bir shoxasiga qaradi haligi odamni, uni chaqirdi, haligi sakrab keldi deyapti, oldida turdi. Xurmani ustidan shoxasi kelib uzilib haligi odam oldida turdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, bor qayt dedilar, borib yana makonga o'rnashdi deyapti. Shunda haligi odam aytgan ekan, ya bani amir ma ro'aytuka al-yawmi ashar, bugundek bir sehrgar odamni ko'rmagandim deyapti, bugun ko'rgandek. Ya'ni baribir ishonmadi-da. Haligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday mo'jizani ko'rsatsalar ham ishonmadi. Keyingi isnod Abdullohdan keladi. Qala kuntu g'ulaman yafi'an fi ghanamin li'uqbat ibn Abi Mu'ayyid. Aha. Abdulloh mas'ul aytibdi, men bir g'ulam yosh bola edim, yafi'an o'spirin yosh bola edim deyapti. Uqbat ibn Abi Mu'ayyidni qo'ylarida boqib yurardim. Shunda Rasululloh meni oldimga keldilar Abu Bakr bilan birga. Ya g'ulam, hal indaki min laban? Ey bola, senda sut bormi dedilar. Men aytdimki, ha, lekin bu omonat dedim. Bu Abdulloh Mas'ud yoshligida-da bu, ya'ni. Bu omonat bu qo'ylar deyapti. Lekin arablarda hali aytdik-ku, liqha degan men ha degan gap bo'lgan. Ya'ni qo'y ichkilarida odatda sutiga qarashmagan. Kim ichsa ichib ketaversin, sahrolarda bo'lgan odamlar sutidan deb qo'yib qo'yishgan. Shuning uchun ham Rasululloh sallam hozir borib so'rayaptilar. Masalan, biladilar birovni kelganini. Rasululloh aytdilar, "Etining bishatin lam yanzu alayha al-fahlu." Xo'p, mayli, senga omonat bo'lsa, menga bitta qo'y olib kelgin, erkak ustiga sakramagan qo'y olib kelgin, mayli degan. Ya'ni hali u sut beradigan emas. Chunki erkak ustiga sakragan bo'lsa, u ya'ni tuqqan qo'y bo'lsa nima? Sut beradi. Hozir Rasululloh aytayaptilarki, "Xo'p, senda omonat ekan qo'ylar, sut beradigan qo'ylarga teginmayman," deyaptilar. Menga bitta shu erkak sakramagan qo'y olib kelgin. Ana shu qo'ydan ham sut olib olaman, deyaptilar. Ya'ni Abdul Mas'ud aytadi, Rasululloh sizga bitta ichkini bolasini olib keldim deyapti. Inoq. Jaza'a, jaza'a shu bir yoshga to'lgan, to'lmagan ichkini bolasini olib keldim. Fa'taqalaha Rasululloh sallam. Rasululloh uni shu ushladilar, erta qoladigan bog'ladilar. Qala summa ja'ala yamsahu dar'aha. Haligi ichkini yelinini silay boshladilar. Va duo qildilar. Hattoki sut berdi deyapti haligi. Ichki sakrama, erkak sakramagan qo'y ichki aslida. Lekin sut berdi Rasululloh sallam o'sha mo'jizalari bilan. Abu Bakr shunda bir toshni olib keldi-da, toshga sog'di. Hani yalpoq toshni tovoq o'rnida olib kelganda, toshga sog'di sutni deydi. So'ngra Rasululloh sallam Abu Bakrga aytdilar, "Ich" dedilar. Abu Bakr ichdi. So'ngra Rasululloh sallam ichdilar. Qolat maqola Nabiy sallallohu alayhi vasallam lid-dar'i, Rasululloh haligi ichkini yoki qo'yni yeliniga keyin iqlos dedilar. Iqlos degani haligi puchraygin degani. Kichraygin. Aslinga qayt dedi. Hariga asliga qaytib tushirib qoldi deydi. Fa'ada kama kan. Qala thumma ataytu an-nabiy sallallohu alayhi vasallam ba'da zalik. Ba'du keyinchalik Rasulullohning oldiga keldim, aytdimki, "Ya Rasululloh, menga ham o'rgating haligi kalomlardan, haligi Qur'ondan o'qib sut keltirdingiz-ku" deganda Abdulloh mas. "Menga ham shunaqa kalimalardan o'rgating" degan. Shunda qala famasaha ra'si Abdulloh mas dedilar. Rasululloh meni boshimni siladilarda aytdilarki, "Sen o'rgatilgan g'ulomsan" dedilar. Abdulloh Mas'udni duo qildilarda, Abdulloh Mas'udga, "Sen shundoq ham shu ta'lim berilgan g'ulomsan" deb hariga Abdulloh Mas'ud katta bir sahobalarning oyimidan bo'lishligiga ishora qilganlar. Shuning uchun aytayaptiki, Abdulloh Mas'ud, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan 70 ta sura olganman. Hech kim bashar zoti menga unda talasha olmaydi" deyapti. Yani 70 ta surani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarining og'zidan eshitib yodlaganman. Hech kim menga bunda talasha olmaydi" degani, noto'g'ri o'qiyapsan deya olmaydi. Shu darajada Rasulullohdan aniq o'zim 70 ta surani yodlaganman deyapti. Shuning uchun hamma Abdulloh Mas'ud sahobalarning eng olimlaridan hisoblandi bular. Alloh a'lam, biz to'xtaymiz.